Qadrli kurash muxlislari, Qashqadaryo ori Asror Hamidov kelgan Nodir Judoga. Bizda anchadan beri kiyinadi, sifatlari nihoyatda zo'r. Eng zo'r kasbi Nodir Judoda. Asror polvon Nike har xil светlari bor, темно синий цвет tanladi. Sifatlari qanaqa ekan, Asror polvon? Sifatlari zo'r. Sportsmenlarga bunday bemalol harakatlanishi yaxshi. O'tirib turishlarga ham juda qulay, Asror polvon bu. Harakatga juda удобный, narxi juda arzon. 1 million boshqa yerda sotiladi, Nodir Judoda 500 ming so'm. Цвет lari темно синий, Asror polvonni iPhone цвет, qora, хаки цвет lari bizda mavjud. Uncloud brendi ostida Nike Uncloud modellari ham bizda mavjud. Kutamiz. Palonlarga tez jo'natib qo'ying. Размер lari, великан размер lari ham bor. Bularning размер i 56 bemalol tushyapti. 56 dan 64 gacha bo'lgan размер lari ham 500 ming so'm. Kutamiz. Lekin hurmatli xaridorlar, birinchi этаж D93 do'konimizda, bu do'konimizda скидка yo'q. Eng oxirgi mana Asror polvon kiyyapti. Mana шортик, тренировка ga futbolkalar mana. Sportsmenlar kiyadigan. Bemalol Asror polvon. Sifatlari ham отличный lekin, вообще konkret. Mana xilma-xil kimga mana eng oxirgi premium качество dagi tovarlar. Bu do'konda скидка yo'q. Eng oxirgi modellar. Kelaverasizlar shu Abu Saxiy Center, ikkinchi qavat B88 do'konga. Kimga mana shunaqa спортивный kiyimlar kerak bo'lsa, Nodir Judoda kutamiz. Assalomu alaykum, Qashqadaryo Arslonlar gruppasi. Qashqadaryo ori Arslon polvon bizga kelgan. Спортивка лук qilib berdik. Sifatlari eng zo'r, oxirgi качество da. Kiyimda kiyib turgan хаки, темно синий, iPhone qora цвет lari bor. Размер lari 48 dan 56 gacha. Великан размер lari ham bor. Narxini eslatib o'tamiz. Palonlarga tez jo'natib qo'ying. 1 million sotilgan, 500 ming deb beramiz. Asror polvon, sifatlari qanaqa ekan? Sifatlari zo'r. Sportchilarga mos, bemalol harakatlanishga ham. Xudo xohlasa, kelinglar, akamiz narxlarini kelishtirib. Kutamiz Nodir Judoda.